Barchaga assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Uz Chilangar jamoasi bilan quyidagi ko'rinishdagi isitish qozonlarini yasab taqdim etamiz. Bugungi videomizda 3 xil quvvatdagi ko'mirda 1 sutka yonadigan kotlovlarimiz haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Xo'p, birinchi holatda bu kotlovimiz 100 metr kvadrat joyni qizdirish quvvatiga ega bo'ladi. Ikkinchi holatda 200 metr kvadrat joyni qizdirish quvvatiga ega, uchinchi holatda 300 kvadrat metr joyni qizdirish quvvatiga ega bo'ladi. Kotlovlarimizga ishlatilgan mahsulotlar 3 mm qanlikdagi rossiyskiy горячий listlardan foydalanamiz. Hamma joyda bir xil qanlik, hattoki eshiklarda ham. Demak, pastida kolosniklar o'rniga ushbu kotlovlarimizda trubчатый kolosniklar qo'yilgan, ya'ni 3 mm qanlikdagi водяной kolosniklar qo'yilgan. Suv o'tib turadi. Mana shu pastda turgan ko'mir issiqligidan ham, cho'g' issiqligidan ham kotol foydali koeffitsient oladi. Xo'p, birinchi holatda kotolimiz 30 kg ko'mir sig'imiga ega bo'ladi. Papkalari soni 2 ta, 1 metr kvadrat yuza holati bo'yicha teplobmenlik hosil qilingan. Ikkinchi holatda kotolimiz 40 kg ko'mir sig'imiga ega bo'ladi. Papkalari soni 3 ta bo'ladi. 2 metr kvadrat yuza hosil qilingan. Uchinchi holatda kotolimiz 50 kg ko'mir sig'imiga ega bo'ladi. Papkalar soni 4 ta bo'ladi. Ikkasiga bo'ladi, hammasi bir xil. Bu yerda 3 metr kvadrat yuza hosil qilingan. Kotollarimiz Rossiya davlati standarti asosida yasaladi. Ya'ni kim davlat standartlari asosida aniq hisob-kitoblarga asoslangan holatda yasab taqdim qilinadi. Hurmatli kuzatuvchilar, yana bir bor eslatib o'taman, ushbu kotlovlarimiz bir zapravkasida 1 sutka yonuvchi, uzoq yonuvchi kotlovlar sinfiga kiradi. Xo'sh, 30 kilogramm ko'mir sig'imiga ega degani bu aynan 30 kilo ko'mir yoqadi degani emas. Amalda demak, mana shu kotlovlarimiz 15-20 kilogramm ko'mir bilan 1 sutka xonadonlarni qizdirib berish imkoniyatiga ega bo'lyapti. Ushbu kotlovimiz 20-25 kilogramm. Demak, bu kotlovimiz 25-30 kilogramm ko'mir sig'imi bilan, ya'ni ko'mir miqdori bilan xonadonlarni 1 sutka holati bo'yicha qizdirib berish imkoniyatiga ega bo'lyapti. Xo'p, kotlovlarni tanlashda yana bir faktorga e'tibor qaratish kerak. Ya'ni xonadonlarda isitish tizimi har xil yaratiladi. Kimdadir samochok bo'ladi, kimdadir sun'iy tizim yaratiladi. Samochok tizimlarda asosan suv sig'imi ko'proq bo'lib ketadi. Sun'iy tizimlarda suv sig'imi kamroq bo'ladi. Xo'p, shu holat bo'yicha, demak, ma'lumot asosida kotol xarid qiladigan bo'lsangiz, aytaylik 100 kvadrat metr joyini qizdiradigan kotolimiz aynan eng og'ir sistemaga mo'ljallangan holatda tavsiya qilinadi. Agar sistemada suv sig'imi kamroq bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yengil sistema deb nomlaymiz, ushbu holatda hisob-kitoblarga asoslangan holda mana shu kotollarimizni, ya'ni kichkina kotollarimizni, 100 kvadratlik kotollarimizni 150 kvadrat metr joygacha tavsiya qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xuddi shu holatda 200 kvadratlik kotollarimiz ham 250, 300 kvadratlik kotollarimizni 300-400 kvadrat joygacha ham tavsiya qilish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ushbu holatda mana bu kotolimiz, ya'ni 30 kilovatlik kotolimiz bugungi kunda ko'plab xonadon ichida qurilgan issiqxonalarda o'rnatilgan va ajoyib tarzda o'z xizmatini amalga oshirmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, bugungi kunda ushbu kotollarimizni narxi 2026-yil yanvar oyi hisob bo'yicha 10 kilovatlik kotolimiz 6 million so'mga sotuvga taqdim qilingan. 20 kilovatlik kotolimiz 7 million so'mga sotuvga taqdim qilingan. Xo'p, 30 kilovatlik kotolimiz 8 million so'mga sotuvga taqdim qilingan. 30 kilovatlik kotolimizni 10 million so'mlik ham varianti bor. Bu kotolimiz issiqxonalarga taqdim qilinadi. 4 mm qanlikdagi listlardan yasab taqdim qilamiz. Uz Chilangar jamoasi bilan har xil turdagi, har xil quvvatdagi isitish qozonlarini yasab berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Yurtimiz bo'ylab dastavka xizmatini o'z zimmamizga olamiz. Ya'ni kim kotollarimiz, demak, buyurtmachilarimiz tomonidan buyurtma qilinsa, dastavka xizmatimiz bepul bo'ladi. Murojaat qiling, telefon raqamlarimizni video ostida qoldiramiz. Sizga ham har xil ko'rinishdagi, demak, siz tanlagan turkumdagi kotollarni yasab berish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.